Bo'ldi, ketaveradi. Azizlar, assalomu alaykum. Biz nasiya savdo qilib, 10 milliongacha tovar beryapmiz. Bemalol kelib, maza qilib, qoplab qoplab olib ketishlaringiz mumkin. Allohim, o'zingga shukr. Mana natija. Haqiqatdan, rostdan. Manzil Uchko'prikda Agrobank, shunday yuzida mana. Kiyim magazin, kelaverasizlar. O'g'ilcham kutib oladi sizlarni. Atiga 18 ming, 20 ming, 25 mingdan tushadigan judayam chiroyli har xil assortimenti ko'ylaklarimiz, o'g'il bolalarga ko'ylaklar, futbolka, shorti, shimlarimizdan kelgan, hattoki pijamalarimiz, mana bunaqangi maykalarimizdan kelgan, har xil razmerlaridan bor, ko'rib turibsizlar. Bemalol tanlab yurib, 4,5 million to'lov qilasizlar, 250 dona bemalol xohlaganlaringcha har xil assortimentda yig'ib olaverasizlar. Xudo xohlasa, mana akamiz Namangandan kelib, tovarlarni tanlab, o'zlari tanlab olishdi. Hozir apa savdolar bo'lyapti mana. Bemalol kelib, Xudo xohlasa, maza qilib xaridlar qilinglar. Hozir mana bittasi yengil chiqqan mana mashinalar. Bizga kelgan klientlar, bizga kelgan mijozlar. Lekin mana dushanba gap ko'p, narsa savdo qilib berdik. Qaranglar, endi bu birinchi xonamiz. Ikkinchi xonamizda ham mana tovarlarni olib chiqishyapti. Bag'da ham bor. Narsa tovarlarimiz. Qizlar ham tanlab, maza qilib olishadi. Ha deb yuzini olmadim. Tez o'tkazganman, xijolat bo'lmaslar. Kelinglar, maza qilib xarid qilib ketinglar. Xudo xohlasa, mana natijalar. Hamma tovarlar mana to'la to'kis. Bu yerda yana бастоночка lar mana bor yo'g'i, qarang. 19 ming so'mga siz бастоночка olishingiz mumkin desam, ishonasizmi? Ekranda nomer turibdi, aloqaga chiqing. Juda ham chiroyli narxlarda, juda ham chiroyli narsalar. Hammasi bular bir oy muddatda bo'lib bo'lib to'lash asosida beriladi. Hammani akalar tanlab olishyapti va mana ular hammasi. Narxlari 40 ming so'mdan hammasini. Mana shu narsalar. Xohlaganlarga mana yoqali ko'ylaklarni 30 mingdan qilib beryapmiz. Juda ham chiroyli турецкий markada. Bu yerda mana yana расцветка lar bor. Kelib bemalol olaverasizlar. Bir oyga bo'lib bo'lib to'lash uchun mana nechta kerak desalaringiz bor. Manzilimizga keladigan bo'lsa, Uchko'prikda Agrobankni oldida hammani kutib qolamiz. Charchamanglar, kelaverasizlar bemalol. Shaxsan o'zim 15 число gacha chatdaman. Assalomu alaykum, azizlar. Mana million xil kiyimlarimiz bor va hammasi bular o'sha договор da aytilgan Xitoydaligimizda narxini aytib.